Ha, siypalanmay o'ladi. Tez tez chiq. Olpis. Ha, mana uni senga olib keldi. Ancha kech qolding, yana bo'yandingmi? Ha, mana u Andijon do'ppini kiy. Ha. Albatta hazil, Dilnoza. Dilnoza bilan doim birga rol o'ynaganimiz uchun albatta singlim sifatida hazil qilamiz. Shuning uchun bugun sizga sovg'a, Andijonlik bola brendi ostida Andijonlik bola Toys ishlab chiqarilgan o'yinchoqlar. Mana katta Chupa Chups. Ichida o'yinchoq, shiribon deysizmi, жвачка deysizmi, konfet deysizmi, hamma narsa bor. Mana tuxumligi bu, Dinozavr kim? tuxumligi. Mana bu koptoyligi. Bunisi mana jajja jo'jacha. Jo'ja. Jo'ja. Va o'sha katta Chupa Chupsni bolasi, kichkina Chupa Chups. Bolajonisi. Rahmat kattakon, ishingizni Sizga rivojini sovg'a, bersin. joni sog' bo'lsin. Uyga olib kirib, tezda jiyanni xursand qilmasangiz bo'lmaydi. Xayrli, barakali bo'lsin. Ilohi Rahmat, boshlagan joni ishingiz. sog' bo'lsin. Eng kichkina biznesingiz shu bo'lsin. Keyin do'ppi sizga haligi rollar o'ynamoqchi bo'lsangiz, Oxiri o'yinda. raqslarda, andijoncha raqslar qilmoqchi bo'lsangiz, shu do'ppi sizga. Keyingi safar kuttirmasdanchi, bo'yanmasdan tez-tez chiqqin. Tur, yo'qol uyingga tez-tez. Hop. Ko'zingga o'laymi o'la.